Zamonaviy uylarni qanday ko'rinishda bo'lishini taxminan hamma biladi, lekin hech ham bir shiftlarga, ya'ni потолок larga e'tibor berganmiz? Qaranglar, bu yerda bir ko'rishda o'ylash mumkin, bu gipsokarton deb, lekin aslida bu натяжной потолок ekan. Chiroyli, a? Xullas, agar siz натяжной потолок haqida ma'lumotga ega bo'lmasangiz, videoni oxirigacha ko'rsangiz, hammasini tushuntirib beraman. To'g'risi, xonadon juda ham zo'r remont qilingan va yakunlovchi element sifatida mana shu натяжной потолок ni ham ko'rsangiz bo'ladi. Bachkana emas, uyni прям to'ldirganda. Qaranglar, buni подсветка lar bor atrofida, o'rtasida va chuqurlashtirilgan kirgan galogenlar bor. Endi sizni talabingizga qarab atroflariga ham подсветка qilib berar ekan, juda ham chiroyli ko'rinadi. Koridorda xuddi shunaqa qilingan. Xullas, zamonaviy потолок larni ko'rinishi mana shunaqa bo'lar ekan. Masalan, mana shu kvartira натяжной потолок bo'lgan va u qay darajada yarashgan va qanaqa ko'rinishda bo'lishini hozir ko'rsataman.